Men Shahed 136 man. Meni arzon uchar moped deyishadi, lekin motorim o't oldimi, hammang qochishga joy izlaysan. Men Izroilning Heron droniman. Tepadan hammani ko'raman. Bekinmoqchi bo'lganingda, men senga allaqachon nishonni qulflab qo'yganman. Men Xitoyning Wing Lung'iman. Arzon bo'lsam ham, заказ qilsangiz boshingizga bir kunda aniq yetib boraman. Men Orion droniman. Osmonda shunchalik jim uchamanki, meni faqat uyingiz yonib ketgandan keyingina payqab qolasiz. Men Akinchi droniman. Osmonda shunchaki uchmayman. Qanotlarimni yoyganimda dushmanning yuragi qinidan chiqib ketishiga to'liq kafolat beraman. Men Kargu kamikadzeman. Kichkinaman, lekin nishonni topmagunimcha tepangizda pashshadek asabingizni egovlab aylanib yuraveraman. Men Mohajer droniman. O'lchamim kichik, narxim arzon. Ammo meni ko'rganingizda nega qochishga ham ulgurolmay qolasiz? Men xarob kamikadzesiman. Eng yomoni nimaligini bilasizmi? Tepangizda soatlab aylanaman, qachon tushishimni kutib o'zingizni o'zingiz yeysiz.